Jumboqning javobi quyidagicha. Agar eskalator yuqoriga qandaydir y tezlik bilan harakatlanayotgan bo'lsa va Anvar ham o'sha eskalatorning yo'nalishi bo'yicha, ya'ni tepaga x tezlik bilan harakatlanayotgan bo'lsa, ularning tezligi qo'shiladi, ya'ni x plus y bo'ladi. Mana shu tezlikda Anvar 30 sekundda tepaga chiqdi. Demak, eskalatorning uzunligini topish uchun x plus y'ni 30 ga ko'paytirishimiz kerak bo'ladi. Mana shu eskalatorning uzunligiga teng, ya'ni qandaydir l harfga teng. Endi xuddi o'sha tepaga harakatlanayotgan eskalatordan Anvar pastga tushmoqchi. Endi u pastga tushmoqchi bo'lgani sababli x dan y ayriladi, ya'ni Anvarning tezligidan eskalatorning tezligi ayriladi. Bunda Anvar 70 sekund vaqt sarfladi deyilmoqda. Demak, shu eskalatorning uzunligini topish uchun endi x minus y'ni 70 ga ko'paytirishimiz kerak. Bu ham qandaydir L uzunlikdagi eskalatorga teng. Ushbu ikkita tenglik o'zaro bir xil bo'lgani sababli ikkalasini tenglashtiramiz. Ya'ni 30 ko'paytirilgan qavs ichida x plus y tenglik 70 ko'paytirilgan qavs ichida x minus y. İkala tomonda ham 30 70 ko'paytirilyaptimi? Demek ikkala tomondagi nollarni qisqartirsak bo'ladi, ya'ni ikkala tomonni ham 10 ga bo'lib yuboramiz. Endi 3 ni x ga ko'paytiramiz 3x, 3 ni y ga ko'paytiramiz 3y. Tenglik 7 ni x ga ko'paytirsak 7x, 7 ni y ga ko'paytirsak 7y. 7y chap tomonga, 3x esa o'ng tomonga o'tadi. Minus 7y bu yoqqa o'tgandan keyin plus bo'ladi, ya'ni 3y plus 7y tenglik 3x u tomonga o'tadigan bo'lsa ayrilib bo'lib o'tadi. Endi qo'shadigan bo'lsak 10y, ayiradigan bo'lsak 7x. Biz bu yerdan y'ni topa oladigan bo'lsak 4x taqsim 10 ga teng. Demak, biz eskalatorning tezligini topib oldik. Bu 4x taqsim 10 ga teng ekan. Endi eskalatorning uzunligini topish uchun xohlasak bunga yoki xohlasak bunga y'ning o'rniga x ni qo'yib, uzunligini topib olishimiz mumkin. Bizga qulay birinchi bo'lgani sababli o'shanga qo'yib ko'ramiz. X qo'shilgan, endi y'ning o'rniga 4 taqsim 10x ni qo'shamiz va 30 ga ko'paytiramiz. Buni hisoblaydigan bo'lsak, javobi 42x ga teng bo'ladi. Demak, L 42x ga teng ekan. Endi eskalator hozir harakatlanyapti. Lekin tasavvur qilaylik, eskalator harakatlanmayapti. Anvar o'zining tezligida tepaga yoki pastga tushyapti. Endi eskalator tinch turadigan bo'lsa, Anvar tepaga harakatlanadimi yoki pastga harakatlanadimi, qandaydir tezlikda harakatlanadigan bo'lsa, u vaqt sarflaydigan vaqt t ga teng bo'ladi va tezligini sarflagan vaqtiga ko'paytirganda ham eskalatorning uzunligiga teng bo'ladi. Bizda hozir bu 42x ga teng bo'lyapti. Demak, l ning o'rniga 42x ni qo'yadigan bo'lsak, x ko'paytirilgan t ga teng. Ikkala tomonda ham x bo'lgan sababli qisqartirib oladigan bo'lsak, t teng 42 ga teng bo'lib qoladi. Bizdan so'ralayotgan narsa, eskalator tinch turgan paytda Anvar qancha vaqtda tepaga chiqa oladi? Demak, to'g'ri javob 42 sekund ekan.